Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. 3 xonali 7 etajli domimizning ikkinchi etajida bo'ladi. Yovri ta'mirdan chiqqan joyimiz bo'ladi. Esa joyimizni bir yandan tanishtiramiz. Girish qismimiz, прихожка miz chiroyli, yaxshi, sifatlisidan qo'yilgan, inan narsalar ishlatilgan. Berimiz спальня miz bo'ladi. Спальня mizni bir yandan ko'rib chiqadigan bo'lsak, oyoq telarimiz laminat pol и gilamlar tashalgan. Mebellarning yaxshi sifat originallari qo'yilgan. Har bir narsamizga e'tibor qilasizlar. Yerimizda ham yana chiroyli tezzatik qo'yib o'tirib, bemalol narsalaringizni qo'yadigan mebellaringiz ham bor. Esa bir yandan eshiklarimiz oqi, yaxshi sifatlisidan qo'yilgan. Girish eshiklarimiz ham originallar. Berimizda раковина sini yaxshi sifatlisidan qo'yilgan. Suvlar, gaz, свет dan muammo yo'q. Berimiz детский спальня miz bo'ladi. Oppoq etib, chiroyli etib chiqqan ekan remonti. Pardalar ham o'zine tushadigan etib bezatilgan. Mebellar ham xuddi shunday. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bellarni ham chiroylisidan, yaxshisidan qo'yilgan. Har bir narsaga e'tibor qilamiz. Bu narsalar ham yaxshi sifatlisidan qo'yilgan. Berimiz санузел imiz bo'ladi. Санузел imizni ham ko'rsatib berasiz. Oyoq telari kafel до потолка dan kafel qilingan. Так. Berimiz mehmonxonamiz bo'ladi. И studiya etib bezatilgan, ya'ni yevro stilda hozir Toshkentda shunday etib chiroyli etib bezatilib turibdi hamma yerda. Bu narsalarimiz ham e'tibor qilingan. Televizorlarimiz ullusidan, originalidan qo'yilgan. Mebellarimiz ham yaxshisidan, pardamiz, konditsionerimizga e'tibor etamiz, yaxshisidan qo'yilgan. Кухня mizni ham bir ko'rsatib beramiz. Так. Yaxshi gaz plitalardan qo'yilgan, originalidan вытяжка miz ham, кухня mebellarini ham до потолка dan etib qilingan. Холодильник imiz ham chiroyli etib joyina qo'yganlar. Zifli firmasiniki. Shu yerda o'tirib, bemalol choy ichib o'tiradigan, kofe ichib. Garderobni ham bir ko'rsatib beramiz. Eshiklari yaxshisidan qo'yilgan. Bu yerimizda kiyim bosh narsalarni qo'ysak bo'ladi. Bu yerimizda kir mashinamiz ham bor, avtomat. Real firmasining Aristonlar ham bor ekan. Gullarimiz ham ko'rib turganlaringizdek живой bo'ladi. Yine ajoyib bundan. Hurmatli yurtdoshlar, endi esa manzilini aytamiz deb batafsil tushuntiramiz. Manziline keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, manzili Qamush Gamburg yanida bo'ladi. Bu yanimiz shoshilinch больница, bu yanimiz Urdu universitet Qamush Gamburg bo'ladi. 7 etajli domimizning ikkinchi etajida 86 kvadrat metr bo'ladi. Narxina keladigan bo'lsak, 72 ming dollar bo'ladi narxi. Ustunda kelishib savdolashib beramiz inshaalloh. Esa ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning joy so'rab bergan donish bilishlarga tashakkur qilamiz, hurmatli yurtdoshlar.